Bismillahirrahmanirrahim. Muhtaram azizler. Bizler birbirlerimizge yaxşı tilaklar bildirganimizda yoki birbirimizden yaxşılık ko'rganimizda aytadigan bir iboramiz bor. Allah sizden razı bo'lsin deymiz. Ha azizler, bu büyük bir tilak. Allah sizden razı bo'lsin. Allah'ın roziligi bizni cennetke olib kiradi. Allah'ın roziligi bizni do'zaxdan qutqaradi. Allah'ın roziligi bizge o'zini didorini ko'rishga musharraf qiladi. Shunday ekan, bu so'zni, bu tilakni bildirganimizda qarshimizda turgan musulmon birodarimizga qarab Allohdan rozi bo'lsin deganimizda yoki biz shu gapni eshitganimizda vujudlarimiz titrab ketishi kerak. Alloh sizdan rozi bo'lsin. Alloh bizdan rozi bo'lsin azizlar. Roziligini olishlik bu hammamiz oldimizda turgan buyuk vazifa. Rasulimiz alayhissalotu vasallam mana shunday Allohni rozi qiladigan narsalarni ko'pini o'rgatib ketgan ekanlar. Shundan bugun Alloh rozi bo'ladigan va norozi bo'ladigan ba'zilarini eslatib qo'ymoqchiman. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam aytadilarki: "Innalloha yardo lakum thalatha va yakrahu lakum thalatha." Alloh sizlarda 3 narsangizdan rozi bo'ladi va 3 narsangizni yomon ko'radi, norozi bo'ladi. Alloh rozi bo'ladigan narsa qaysi? Fayarda lakum an ta'buduhu va la tushriku bihi shay'a. Birinchisi, Alloh azza va jallaga ibodat qilishligingizdan va unga hech narsani sherik qilmasligingizdan rozi bo'ladi. Ya'ni shirk keltirib qo'yishlikdan saqlanish. Allohgagina ibodat qilasiz va unga hech kimni, hech narsani sherik qilmaysiz. Mana shundan Alloh rozi bo'ladi. Va ta'tasimu bihablillahi jami'an va la tafarraqu. Ikkinchi Alloh rozi bo'ladigani Allohning arqonini, ya'ni Qur'onni va sunnatni mahkam ushlaysiz. Va la tafarraqu. Hech qanday tafriqalarga bo'linib ketmaysiz. Ha azizlar, Alloh rozi bo'ladigan ikkinchi ishimiz bu Alloh dinini mahkam ushlash va tafriqaga bo'linmaslik. Musulmonlarni tafriqaga bo'linib ketishligidan Alloh norozi bo'lar ekan. Islom dushmanlarini 14 asrdan ziyod qilayotgan eng katta harakati musulmonlarni orasini tafriqaga solish. Biz qancha tafriqaga berilsak, qancha bo'linish bo'lib ketgan sari biz zaiflashib boramiz va albatta bundan Alloh norozi bo'ladi. Allohni rozi qilmoqchi bo'lsak, hech qachon tafriqaga bormaylikasizlar. Birlashishimiz kerak. Hamma hamjihat bo'lish kerak. Hammamiz bir yurtda, bir mazhabda, bir ibodatda, bir holatda, mana shu dunyoda bir ummat o'laroq yashar ekanmiz, azizlar. Dunyoni qayerda bo'lmaylik, musulmonlar bir-birimiz bilan ahl inoq bo'lib yashamoqligimiz kerak. Hech qachon tafriqa vozlikka, firqa vozlikka bormasligimiz kerak. Alloh rozi bo'ladigan 3-chi ish: "Antansahu liman wallahu Allohu amrakum." Ya'ni ishlaringizda Alloh tomonidan sizga tayin qilingan ma'murlarga nasihat qilishingiz, maslahat berishligingiz dedi. Ya'ni Alloh sizga ishboshilar qo'ydi. Mana shu ishboshilarga maslahat berib borasiz. To'g'ri yo'lga ketishligiga yordam berib borasiz. Mana shundan Alloh rozi bo'ladi. Alloh rozi bo'ladigan 3 ta ish bilan tanishdik. Alloh norozi bo'ladigan ishlar qaysilar? Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytdilar. 3 ta norozi bo'ladigan narsa shuki, eng birinchisi qil va qol. Mishmishdan norozi bo'lar ekan. Bo'lmagan, ko'rmagan, eshitmagan narsani aytishlikdan saqlanmoqligimiz. Va kasrata su'al, ko'p savol berishdan saqlanishligimiz. Va idaatul mol, va molni zoyi qilishdan, isrofdan saqlanmoqligimiz kerak. Mana shu ishlardan Alloh norozi bo'ladi azizlar. Allohni rozi qilaman deyotgan bo'lsak, albatta biz Allohga ibodat qilamiz, unga hech kimni sherik qilmaymiz, tafriqaga bo'linmaymiz va bir-birlarimizga ham, hatto ishboshilarimizga ham maslahat beramiz. To'g'ri yo'lga solishlikka bir-birimizga nasihatlar qilamiz. Allohni norozi qilishlikdan qo'rqadigan bo'lsak, mishmish qilmaymiz. Bo'lmagan, eshitmagan, ko'rmagan narsani asossiz narsalarda aslo gapirmaymiz. Va bekorchi savollar berishlikdan o'zimizni saqlaymiz. Hozir bu urfga aylangan azizlar. Savol berish. Marosimizda xomlarda domlalarga shunday savol beradiki, kutib turadilar, adashib qolsa edi deb. Adashib qolsak mamnun bo'ladi. Internetdan javobini ko'rib olgan, qaysidir bir domladan so'rab olgan narsani so'raydi.
Lekin agar domla bilmayman deysa, ana bilmadi-ku deydilar. Lekin bilmagan narsani bilaman deb javob bergandan ko'ra, bilmayman deyishlik bu o'sha domlani taqvosi azizlar. Bilmaydigan narsamiz juda ham ko'p. Alloh bizni kechirsin. Doim ham hamma narsa yodimizda turmasligi yoki hamma narsani bilamiz degan da'vodan yiroq bo'lishimiz kerak. Bilmaydigan narsalarimiz bor, lekin siz savol berayotganda Alloh uchun bering. Bilmagan, haqiqatda kerak bo'lgan narsanigina so'raylik. Hech kimga, na dinga, na dunyoga foydasi yo'q bo'lgan savollarni berish mana shu kasratus savolga kiradi azizlar. Allohni rozi qilishlikka hammamiz harakat qilaylik. Alloh hammamizdan rozi bo'lsin.